Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari, xush kelibsiz. Shaxsan o'zlari mana shu qorinchalari bilan asal bo'ldi. Bu yerda mini jiyanim yotdi. Maza qilib. Mazza qilib. Assalomu alaykum. Mana bu minoksillarni 10-15, undan tashqari Germanskiy Minomax kompaniyasini 15%, undan tashqari 16% minoksillarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar, hoziroq buyurtma beramiz, yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtosavodskiy 3-bekotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'yilgan, shu yerga kirasizlar. Dasturimizda quvonchli xabar. Taniqli komik aktrisa Shahlo Zoirova 4-chi bor onalik baxtiga musharraf bo'ldi. O'g'il farzand muborak bo'lsin. Bu haqda aktrisa Shahlona o'zi postiga Turkiya tug'ruqxonasidan tushgan suratlarni joylab ma'lum qildi. Sizlarni uzoq kuttirganim sababi shu edi. Endi esa yana bir hayotimni mazmuni bilan tanishtirmoqchiman, deya yozgan Shahlo Zoirova. Kanalimiz nomidan tabriklab, chaqaloq umr uzoq, sog'-salomat ota-onasini quvontiradigan farzand bo'lishini tilab qolamiz. Azizlar, kanalimizdan uzoqlashmang. Yulduzlar hayotidan boxabar bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.